Ustoz o'quvchilarim bilan yaxshi kelisha olmayapman. Qanday yo'l tutsam bo'ladi? Xo'p, bunday savolni bitta siz emas, juda ham ko'pchilik berayapti. Mana shu o'rinda sizga juda katta tavsiyam, bolani yosh xususiyatlari bo'yicha psixologik ma'lumotlarni o'zlashtirib oling. Ya'ni siz qanday sinflarga dars berasiz? Boshlang'ichmi, o'rta sinfmi, yuqori sinfmi? Va mana shu sinfdagi bolalarda bo'ladigan o'zgarishlarni avval aniqlab oling. Ya'ni bolalar bilan til topish uchun qanday munosabatda bo'lish kerak bo'lgan yo'llarini bilib olsangiz, ishoning bu bolalarning tilini topa olishingiz mumkin. Ko'pincha aytishadi, pedagoglar o'zini fanini bilishi muhim, lekin shu bilan bir qatorda psixologik bilimlarni ham bilib olsangiz, ishoning siz o'quvchilarning eng sevimli o'qituvchisiga aylana olishingiz mumkin. O'quvchilaringiz bilan yaxshi munosabatda bo'lishni yoki yosh xususiyatlari bo'yicha ma'lumotlarni batafsil olishni xohlasangiz, menga obuna bo'ling va kontentlarni kuzatib boring, like'larni bosishni unutmaysiz degan umiddaman.